Lekin navbatdagi mavzuyimiz qahramoni mahsulot bilan emas, balki odam savdosi bilan shug'ullangan. Hali tug'ilganiga bir oy ham bo'lmagan chaqaloqini o'g'lini pullayotgan ona qo'lga olindi deb xabar qiladi Ichki ishlar vazirligi. Joriy yilning 15-oktyabr kuni Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida yashovchi fuqaro singlisi bilan birga hali bir oy ham bo'lmagan farzandini 4 million so'm pul evaziga sotayotganda qo'lga olingan. Farzandlar bilan bolalar bilan bog'liq yana bir vaziyatni aytib o'tishimiz kerak. Andijonda ona o'z farzandini tarbiyalayman deb uni tayoq bilan urib, 5 yoshlik bolasini o'ldirib qo'ygan. Ayni payt holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bugungi kunda bolalar hayotida muhim tarbiya vositalaridan biri bu maktabgacha ta'lim muassasasi, ya'ni bog'cha faqatgina u bugungi davr talablariga javob bera olsagina. Albatta. Navbatdagi lavhada gap ketadigan ta'lim muassasasi ham qayta ta'mirlangandan so'ng talab darajasiga keldi. Jamoat tartibini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashishdek mas'uliyatli vazifasini ado etish bilan birga ichki ishlar organlari xodimlari poytaxtimizda keng miqyosda olib borilayotgan qurilish va bunyodkorlik ishlarida ham faol ishtirok etmoqda. Ana shu sa'y harakatlar natijasida bugun bir nechta maktabgacha ta'lim muassasalari kapital ta'mirdan chiqarilmoqda. Jumladan Yunusobod tumanidagi 414 sonli bolalar bog'chasi deyarli yangidan qad rostladi. Bino tomi, rom va eshiklari, elektr va gaz ta'minoti to'liq yangilangan bog'chaning past baland hovli maydonlari tekislanib, beton asfalt yotqizildi. Issiq kunlarda bolalarning o'ynashi uchun ayvonlar qurildi. Biz bolani olib chiqardik, sayrga olib chiqqan paytimizda bola hayoti xavfsizligi yo'riqnomasi talablariga javob bermaydigan darajada edi bog'chamiz oldingi. Mana hozir mana uni ko'rib, endi xursand bo'lib turibmiz. Bolalarimiz shoshib ketishyapti, qachon yangi bog'chamizga boramiz, boshqa bog'chaga bormaymiz deb to'plan qilayotgan bolalar ham bo'lishyapti deyishib. Ota-onalar ham kelib xursand bo'lib ketishyapti bu o'tgan o'zgarishlardan. 150 ko'ringa mo'ljallangan bog'chada shifokor, psixolog uchun alohida xonalar ham nazarda tutilgan. Bog'chaning xonalari bolalar uchun juda ham mos qilib qurilgan, jumladan uning derazalari quyosh chiqadigan tomonga qaraganligini e'tirof etish kerak. Bu esa xonaga qo'shimcha nur va yorug'lik tushishini ta'minlaydi. Qolaversa, bog'chaning devorlari yorqin ranglarga bo'yalayotganiga ham e'tibor qaratish mumkin. Bu albatta bola psixologiyasi va uni kayfiyati uchun ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan buyon bolalar ushbu bog'chada o'ynaydigan xonalarda ovqatlanishmaydi. Ular uchun alohida oshxona tashkil etilmoqda. Mana bu xonada ushbu bog'chada tarbiyalanadigan barcha bolajonlar bir joyda ovqatlanadigan bo'lishadi. Tarbiyachilarning so'zlariga ko'ra, bu ham tibbiy jihatdan, ham qulaylik jihatdan yaxshi yechimdir. Ushbu bog'chada barcha farzandlarim tarbiya topgan. Endi nevaramni ham olib kelyapman deydi mana bu onaxon. Mutasaddi xodimlarga, ichki ishlar xodimlari, shu tutga homiylik qilishayotgan xodimlarga rahmat. Bunaqa ishlar bo'lganini shu paytgacha ko'rmagan edim. Zamoniga yarasha bo'yapti. Bektemir tumanidagi 572 maktabgacha ta'lim muassasasi ham ko'p yillardan buyon ta'mir talab edi. Bugun ushbu muassasada olib borilayotgan kapital ta'mirlash ishlari natijasida bog'cha va uning shundoq yonidan oqib o'tuvchi Bektemir kanali o'rtasida yangi devor o'rnatildi. Maqsad bolalar xavfsizligini ta'minlash. Kanal bo'ylab o'tilgan panjaralarni olib tashlab, xavfsizlik tomonidan bardorlar qo'yib, keyin devorlar o'rnatilmoqda. Va shu bog'chada yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida kerakli anjomlarni, kerakli zarurat bo'lgan hamma moslamalarni o'rnatilmoqda. Yashnobod tumanidagi ruhiy rivojlanishida nuqsoni bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan 272 bog'chada ta'mirlash ishlari avjida. Hozirga kelib bog'chaning ichki yo'laklariga asfalt qoplamalari yotqizilib, oshxona tomi almashtirildi. В этом году нам вот повезло. Появился спонсор, наша Яшнобадская РОВД. Конечно, очень мы благодарны им, что они вот такую спонсорскую помощь нам оказали. Mazkur maktabgacha ta'lim muassasalarining barchasi shu yilning noyabr oyida foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Demak, bolajonlar bu yilgi qish faslini yorug' va issiq xonalarda o'tkazishlariga imkon bor. Bundan birinchi galda ota-onalar mamnun bo'lishlari aniq.